sıklaşıp ahırı nima bo'ldi? Suiqasdan o'ldirildi. Endi Hamas tashkiloti qayerdan kelgan? Fathni ro'barosida Hamas. Hamas tashkiloti asosan G'azo sektoridagi tashkilot. Hamas tashkiloti xuddi Fath tashkiloti kabi terror tashkiloti deb e'lon qilingan. O'sha paytda Fathni terror deb e'lon qilganlar Hamasni terror deyishgan. Hamas 3ta harfdan iborat o'zi. Bizda A harflari o'qiladi, Arablarda bizda yoziladi, Arablarda o'qiladi, yozilmaydi. Hamas. Nima degani Hamas? Nima deydi? Hamas. Muqovimatul Islomiyya. Hesini topolmayapman. Nima deydi? Harakat. Ha, harakat, doğru. Harakatu muqavamatil islamiyye. Nomi o'zida bor. Harakatu muqavamatil islamiyye. Muqavama. Ya'ni tinchlik tarafdori emas. Bosqinchilarga qarshi kuch quvvat bilan qurolli jang bilan javob beradigan islomiy tashkilot. Mana shu tashkilotni terror tashkiloti deb e'lon qilishgan. Tashkilotni quruvchisi Ahmad Yosin degan odam. Tashkilot 70-yillarda qurilgan. Ahmad Yosin asosan bu harakatni ikkita jabhaga bo'lgan. Bittasi qurolli jabha, ikkinchisi siyosiy jabha. Qurolli jabhasini bu Aiz ibn Qassom askarlari nomiga qo'ygan. Ular o'sha Italiyani bosqinchilarga qarshi jihod qilgan, o'sha yerda shahid bo'lgan Izuddin ibn al-Qassomni nomiga qo'yilgan. O'shani nomini o'zlariga qo'yishgan. Al-Qassom askarlari deyiladi. Jangavorlari. Bu qurolli harakat. Siyosiy harakatiga ham alohida bor. Hozirgi kundagi o'sha xoniylar, o'sha siyosiy muzokaralar uchun yurgan odamlar, siyosiy harakat odamlari. Endi Ahmad Yosin aynan bu G'azo sektori yuqorida aytdik, Misrni qaramog'ida bo'lgan. Misr G'azo sektorini boshiga balo deb bilgan. Nimaga? Misr eng yomon ko'rgani bu ya'ni Ikhvonul Muslimin, musulmon birodarlar degan tashkilot. Terror deb e'lon qilgan. Bularni ya'ni yahudiydan yomon ko'radi. Ahmad Yosin, Shayx Ahmad Yosin 16 yoshida kurash tushayotganda beli sinadi. Beli sinadida qo'l oyog'i ishlamay qoladi. Tasavvur qiling. Qo'l oyog'i ishlamaydi. O'zi o'qituvchi, arab tili lug'ati bo'yicha lug'atshunos. Olim odam bo'lgan, arab tiliga juda o'ta fasohatli odam bo'lgan. Bu odam keyin o'sha Ikhvonning fikrlaridan ta'sirlanib tashkilot quradi va tashkilotning nomini Hamas deb qo'yadi. Harakatu muqovamatil islamiyya. Islomiy ya'ni qurolli harakat. Islomiy qurolli harakat. Mudofaa harakat ya'ni muqovama degani o'zaro urushadigan harakat. Mana shu Ahmad Yasin Hamasni shayxi hisoblanadi. Bugungi kunda, hozirgi kunda G'azo sektoridan otilgan raketalar Hamasga nisbat beriladi. Hamas bu. Falastinda Fath bor, birodarlar. Fathni davomchisi hozirgi kunda Abbos, nima deydi oti? Mahmud Abbos. Mahmud Abbos bu Yosir Arafatni shogirdi. U qo'ygan Fathni davomchilari. Ular allaqachon ular bilan kelishib tinchlik muzokaralariga rozi bo'lib turgan tashkilot. Lekin Ahmad Yasinni tashkiloti Hamas muzokaraga rozi emas, illa rozi bo'ladi. Qachon? 67-yilda chegaralar chizilgan edi. O'sha chegaraga qaytadi yahudiylar. Shu bilan muzokaraga rozimiz deydi ular. Endi Ahmad Yasin 16 yoshida aytdik, beli singan odam.
Necha marta qamoqqa tushgan, arab tili fasohati zo'r, qamoqqa tushadi, yahudiylar uni olib ketib qamashadi. Qamoqda turganda Hamasni yigitlari borib yahudiylardan 2 ta askarni olib qochishadi. 2 ta askarga almashtirish uchun Ahmad Yasinni so'rashadi. Beradi, anaqa qiladi. Urdunda, Iordaniyada adashmasam, elchixonaga hujum bo'ladi. Elchixonaga hujum bo'lganda Masad hujum qiladi. Hamasni mashhur liderlardan bittasini qulog'iga ximiyaviy modda urib o'ldiramiz deganda eplamay qolishadi, u qochadi. Xullas 8 tasi. 4 tasi Urdunni elchixonasiga kirib qo'lga tushadi, 2 tasi qochadi, 2 tasini o'ldirishadi. Ana shu 4 tani Hamas olib Ahmad Yasinni umrbod qamoqqa qamashgan. O'shani ozodligi uchun 4 ta askarni Masadni tashkilotini askarni berishadi. Masad butun dunyoda sharmanda bo'ladi shu bitta operatsiyani epla olmasdan. 67-yildagi operatsiya bu. O'qib o'rgansanglar, o'shanda yomon qattiq sharmanda bo'lishadi. Kuchli, quvvatli deyishadi-yu? Yo'q. Alloh kuchli birodarlar. Xo'p, men tarafimni aytaman oxirida. Men Hamas tarafida hammasman. Fath tarafida hammasman. Zotan yahudiylarni qarshisidaman, ya'ni yahud tabiatlariga dushmanman men. Sizlar hali bilmaysizlar men haqimda qancha bular harakat qilganlarini. Anvar Nazirga o'xshaganlar meni maqolalarimni tarjima qilib, chiqishlarimni tarjima qilib, antisemist harakatdagi odam bu deb meni butun elchixonalarga tanishtirib qo'ygan. Men buni isbotlashga majbur emasman, men buni ochiq aytaman. O Hizb-i Tahrir tashkilotini ham shular qurgan, yahud tabiatli odamlar qurgan. Musulmonlarni g'ajishdan boshqa ishi yo'q. Shunaqalar kerak ularga. Maymunchilik ideologiyasini shular tiqishtirgan. Nimaga? O'zini o'zi yesin deyish uchun. Qayerda ateizm g'oyasi kuchayotgan bo'lsa, shularni qo'li bor. Nimaga? Odamlar yo'q bo'lib ketsin xohlaydi bular. Mahmud bilan bo'lgan bahsda aytgandim men. Men Izroilni davlat sifatida tanlamaymanki. Meni shaxsiy qarashim. Masalan, O'zbekiston tan olgan bo'lsa, O'zbekistonni shaxsiy, ya'ni davlat qarashi u. Mana hamma qarashlarda davlat bilan uyg'un bo'lishga majbur emasmanki men. Chunki demokratik davlatda yashayapmiz biz. Meni ba'zi masalalarda davlatning ya'ni bir narsani tan olish masalasida fikriga qarshi bo'lishga haqqim bor. Fuqarolik haqqim bu. Erkinlikni tamsil qiladi bu. Izroilni davlat sifatida tan olmayman, bosqinchi terror tashkiloti deyman. Deganimda Mahmud nima degan edi? Voy, Abror shunaqa yomon gaplarni gapirib yubordi, ish qilib qamalib ketmasa bo'ldi, deyapti. Ukraina o'zi Ukrainada. Men O'zbekistonda turib gapirgan haqiqatlarimdan Ukrainada tizzasi qaltirab ketyapti. Tizzasi qaltirab ketyapti. Biz haqiqatni aytamiz. Sanlar qochqani go'r topolmaysan. O'sha Hizb-i Tahrir tashkilotlari, IŞİD tashkilotlari, mana shunaqangi musulmonlardan boshqa hech kimga zarar bermaydigan, faqat musulmonlarga zarar beradigan tashkilotlarning hammasida Siyon tashkiloti turadi orqasida. O'rta Sharqda o'lim ko'paygan sari ularning oshig'i olchi bo'lib boraveradi. Arab bahori shularning harakati. Jihod nomi bilan Suriyani vayron qilish shularning harakati. Iroqda Saddam Husaynni osish shularning harakati. Hamas terror tashkiloti deb e'lon qilgan butun dunyo. Va uni terror tashkiloti deb ertaga bular o'zi yana gapidan qaytishligiga ishonchim komil. Agar hozir Hamas tashkiloti bo'ldi tinchlik shartnomalarga kelishamiz, kelinglar bitta stolga o'tiraylik desa, darro bularni qahramon qilib e'lon qilishadi. Tinchlikparvar deyishadi, Nobel mukofoti berishadi. Berishadi. Bu tajribada o'tgan. Bu Yosir Arafatni tarixini o'qib ko'ringlar. Taliban. Afg'on mujohidlari Talibonni dadalari, ya'ni ruslar bilan SSR bilan urushib shahid bo'lgan mujohidlar ozodlik ularni mujohid deb yozyapti. 89-chi, 87-chi, 88-chi yillarda ularni mujohid deb yozyapti ozodlik. 95-99-chi yillarda ularni Talibonni nima deyapti? Terroristlar deyapti.
Ozodlik, bitta ozodlik. Nimaga? Ozodlik. Bitta zo'r anekdot aytib beraymi? Gapim o'g'risida bir qiziqroq gap chiqsin. Haqiqati bor anekdot. Ozodlik BBC va o'sha tashkilotlar, Soros tashkiloti bularni o'qitadi. Masalan, O'shda o'qitishdi. Bobomurod Abdulla o'qidi shutdi. O'sha tashkilotlarda o'qiydigan odamlarga ikkita taklif qilishadi. Bu anekdot. Yaxshilab eshittiringlar. İkkita taklif qilishadi. Bittasi bizda ishlash uchun sallar K bo'lishing kerak deydi. İkinci taklifchi desa, yoki bitta ko'zingni o'yib olishimiz kerak deydi. Chunki qaraganda, ko'rganda bilishimiz kerak seni deydi. Endi ozodlikda ishlayotgan shu Bobomurod Abdullalarga bir suhbatni, siyosiy gapni gapirayotganda ko'ziga qaranglar, ko'ziga. Agar ko'zi butun bo'lsa, demak ular birinchi taklifga rozi bo'lgan bo'ladi. Tushundinglar-a? U Sarvar Usmoni bormi? Pahlavon Sodiqi bormi? Hammasi agar ko'zi butun bo'lsa, birinchi taklifga rozi bo'lgan. Birinchi taklif ularni bitta xonada shunaqa qilinadi. Keyin ishlayveradi bemalol. Ko'zi butun bo'lsa shunaqa bo'ladi. Ko'zi agar bitta bo'lsa, ko'zi o'yib olgan bo'lsa, birinchi taklifga rozi bo'lmagan bo'ladi. Shunaqa odamlar bular. Ozodlik 89-yilda mujohid deb yozyapti. 94-yilda terrorist deyapti. Amerikaga qarshi bo'lsa terrorist. Ruslarga qarshi bo'lsa mujohid. Ruslarning o'zini axboroti. Bizni O'zbekistonga, O'rta Osiyoga ruslar bostirib kiryapti. Madaminbekni bosmachi deyapti. Shir Muhammadni bosmachi deyapti. He? Qana qilib o'zini millatini ozod qilaman degan odam bosmachi bo'ladi? Mana shunaqangi do'stlar. Demak, Ahmad Yasin o'sha tashkilotni qurgan odam, keyin Ahmad Yasinni raketa bilan urib o'ldirishdi. O'zi qo'li ishlamaydi, oyog'i ishlamaydi, 5 vaqt namozni, 5 vaqt namozni masjidda o'qirdi shu odam. Bomdod namozini masjiddan o'qib chiqayotgan paytda raketa bilan urishgan. Uyini ham bombalashdi, tirik qoldi. Bir joyda mashinasiga urishdi, tirik qoldi. Shu bomdoddan chiqib kelayotganda urishdi. Yo'q, jasadi yo'q, parchalanib ketgan. Bitta undan qolgan meros qonli aravasi qoldi, bo'ldi. Va bu harakat hozirgi kunda Hamas nomi bilan davom etyapti. Hamas tashkiloti do'stlar G'azo sektoriga joylashgan. G'azo sektori, kengligi 48 km. Uzunligi 48 km, kengligi 10 nechiyam km. Shunaqa kichkina joy. Dunyoda eng ziq joylashgan region. 2,5 million aholisi bor. 2,5 million. Ya'ni ochiq qamoqxona deyiladi uni. Bir tomondan suv, ikkinchi tomondan betonlar bilan, simlar bilan o'ralgan. Va bular bugungi kunda bu harakatni ko'rsatyapti. Va bu harakat bugunda birinchi emas. Bu juda ko'p takrorlangan. Ko'p harakat qilingan. Ba'zilar buni Sion tashkilotining o'zi bilib turib amalga oshirdi deyapti. Ba'zilar Hamas bu ishni qo'ldan kelgancha qilyapti deyapti. Eron yordam beryapti deyapti. Meni Eronga ishonchim yordam berishi mumkin bir-biriga, lekin siyosiy harakat bilan bo'ladi ko'pincha. Qotdimi bu? Xo'p. Eron ya'ni na shialik, na sunniylik emas, bu to ozodlik deb gapiryapti. Uning juda ishonchi yo'q do'stlar. Chunki u tashkilotning boshini aytdim men, tarixini, qattan qanaqa qurilganligini. O'shuning uchun o'zini siyosiy ya'ni rant, siyosiy achko, siyosiy manfaati bo'lmasa, bu ishlarni qilmaydi. Bizni nima bugungi kundagi holatimiz. Biz sinovdamiz do'stlar. Hammamiz.
bu sudan içme degende, illa bir gurfa içsen meyle degende, toygunç içi kuyuyak biz. Müslüman Müslümanını, kanını, malını, canını, obrosunu halal sana yaptı. Müslüman Müslümanını tane kılı yaptı. Müslüman ulamasını hakaret kılı yaptı. Müslüman birbirine hıyanat kılı yaptı. Kızık anekdot sıfatla çıkarışı yaptı. Brodardan ol, bozorda, mesela maşina olsan, brodardan ol, dese, bunu saytarmış. Brodardan olaman, brodar üstüge koymaydı, tagige koyup satadı dermiş. Tagige koyup satıvar yaptı. Ramazan'da nakı kotarı yaptı. Bitti masalani, yani mükemmel bilmeyimiz, Müslümanlarını, ulamalarını tane kılamız. Şunca masala kop ketti, Yusuf Davran çıkıp durup, Maturidi akidesi deyipti. Şunca masala yatıptı. Bu ümmet kaçan ilim okuydu, bu ümmet kaçan mukavama kıladı, bu ümmet kaçan uzunu, kaddini kurtaradı. Bir bilen birleşken dedi. Yeryüzü de. Yahudi milletine hadır gökündeki sonu 10 milyon atrafıdı. 7 milyar insaniyet onların ağzına kadar oturdu. Demek ki birlik Allah Subhanahu ve Taala'nın güç kuvvet için koyan kanuniyeti. Onu kafir, ateist amalga oshirsang kuchli bo'laveradi. SSR Sovet sotsialistik davlatlari 16 ta davlatni birlashtirdi, gegemonlik da'vo qildi. Amerika qo'shma shtatlari, shtatlarni birlashtirdi, kuchli davlat bo'ldi. Yevropa ittifoqi, Yevropa davlatlarini birlashtirdi, kuchli bo'ldi. Musulmonlar tarqoq, Qatar alohida davlat, Dubai alohida davlat, Urdun alohida davlat, Misr alohida davlat. Davlat. Bitti bu miydi? Ha bitti bu megenliğin onu Peygamber aleyhissalatu vesselam başaratları yıkarayın. Sizler her tamamdan yip kitiledigen taamge eylenip kalasılar dediler. İtler yip kitiledigen taamge. Kem bolemiz mi degen de Peygamber aleyhissalam yok kub bolasılar sıpatiler bu miydi degenler. Sıpatsızlığınızı yani bilgisi ne mede degen de ölümden korkasılar degen. Men dostlar, tinçlik tarafı doğruman. Yani tinçlik degen de adalet tarafı doğruman. Zalimlerge karşıman. Bütün dünyada bol yetken zulüm, Xitoyni zulmüge karşıman. İzrail taşkilatı, taşkilatı. Davlatmaz, menin azdımdı. Onu zulmüge karşıman. Ularını radikal harakatlarıge karşıman. Ular yoş balalarını öldür yaptı deydi menge. Peygamberlerini öldürgen ular. Ular şartnomaga amal kime yaptı deydi. Ve bima naqdihim mithaqahum. Kur'an'da Allah Ta'ala'ya bergen vaadalarına hilaf degen ular. Hani ne diyemiz adamların vaadası ki ular. Hiç kime amal kimeydi. Suriye ularge yordam beremen. Falastinliklerdeki hücum kigen de Suriye'ni bangilletip urup Golan tepeliklerine ap koydu. Mısır bilen ceng buluyordu, Gazan'ı ap koydu. Lübnan bilen ceng buluyordu, Lübnan'ı hadır muammağa tıkıp durdu. Bana şu hareketlerde biz Müslümanlar en sadda nesinden başlaşmamız gerek. Ben Özbekmen mi? Özbek milletini, imanı, itikadı, halal, pakize, vicdanlı adamlarını terbiyesi bilen başlaşmamız gerek. Netice İmanım kamil. Elbette Kudüs azat boladı. Onu mini iştirakım boladı mı? Menden kiyinge avlatlarım iştirakı boladı mı? O anık boladı o. Demek ki bugün bomba yaptı degen adamlarge imanınızda şekli yapsız mı diyeyim ben? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerge irgeşip. Şekli mi? Vazifeyi zikirin. Her kim uzun vazifesini kısaydı ümmet bir günde camlanardı. Necip Fazıl'dan soruşken, bu ümmet kaçan nusratke ege boladı, kaçan nusratke ledi degen de, hayit cemaatige çıkan adam, Bamdat cemaatige kigen künü nusrat boladı degen. Bamdat köşüne çıkışı başlasak, bitti misal bu.
Bu fakat namazı şu yatıp duruştan ibaret mi? Şu derecede biz özümüzü ıslah kılsak, keyin başkalarını ıslah kılışlıkka hakkımız bo'ladi. Albatta İmam Mahdi keladilar, lekin kutib o'tirmaymiz. Vazifamizni qilamiz. İmam Mahdi kelganda ham vazifasini qilmagan odam kaltak yedi. İmam Mahdi'den kaltak yedi. Bir kunda 300 ta mana shunaqangi tog'utlarni qatl qiladi İmam Mahdi. Bir kunda. Vazifasini qilmagani uchun. Troll profilni ochib olib musulmonlarni haqorat qilayotganlar. Aynan yahudlar shular. Bularda musulmon rujulati yo'q. Erkak odamlar emas bular. Biz o'zimiz oqizib yotibmiz. Qonimiz oqib yotibdi. Kelishyapti-da tomirimizni kengroq kesishyapti. Yana ham qon oqsin deyshyapti. Hech yo'q, hech yo'q. Tegma bizga, qonni o'zimiz to'xtata olamiz. İşi çıktı musulmonlarni qirdi. Hizb-i Tahrir 70 yil bo'ldi faqat musulmonlarni ayblaydi. Suriyaga borib olgan bechara bolalar faqat musulmonlarga tosh otadi. Musulmonlarni o'ldiradi. Musulmonlarni kofirga chiqaradi. Yusuf Davron Sodiq Samarqandiy faqat musulmonlarni ayblaydi. Abdulaziz Domla faqat o'sha Idlibdagi musulmonlarni qo'rqoqlikda ayblaydi. O'zi MIT tashkilotini elamoni MIT tashkilotini qo'lidagi odamlar. Turkiya Ozarbayjonni Qorabog'ni ozod qilish uchun 20 talab, 30 talab anaqa berdi, dron. Falastinga bermaydi. O'zimiz isloh bo'lmaguncha, birlik bo'lmaguncha, fikrda, e'tiqodda, tushunchada bir joyga kelmaganimizcha, haqni tan olmaganimizcha nusrat kelmaydi. Tolut qissasini bekorga aytmadim. Shamun Tolut sizlarga podshoh bo'ldi, lider shu desa, shumi deydi. Ularga nusrat kelmaydi. O'qimadingizmi? O'qigan odamga ergashasiz. O'shanda nusrat bo'ladi. Xulosa do'stlar, hozirgi bo'layotgan narsa yangilik emas. Bu zulmlar, bu zulmlar bo'lib kelyapti. 48-yildan beri to'xtagani yo'q. Birorta shartnomaga amal qilgani yo'q. Siyon tashkiloti musulmonlar birlasha olganimiz yo'q. Siyon tashkiloti o'zini e'tiqodini amalga oshirish uchun faqat musulmonlar orasida urush qo'zg'ashlikni bir planning bo'lagi sifatida qo'llab keldi. Suriyadagi, Iroqdagi, Libiyadagi bu Muammar Qazzofi ham aynan yahudiylarga qarshi edi. Uni ham qurolli kuchi bor edi. Uni ham sindirishdi shuning uchun. Unga qarshi musulmonlarni oyoqlantirishdi. Misrda eng kuchli fikriy harakat islom musulmon birodarlar harakati edi. Terror tashkiloti deb e'lon qilishdi. Sisi keldi, ularni hammasini qamadi. Demokratik ovoz bilan kelgan Mursini qamoqxonada o'ldirishdi. Suriya Rusiyaning harakati bilan, ya'ni to'xtab turibdi. Bu masa u ham ketdi. Yosir Arafatga ham ruslar yordam bergan, juda ko'p. Musulmonlar yordam bermagan. Yordam berganlar bo'lgan, lekin ruslardan kelib yordam so'ragan. To'xtaganimiz yo'q. Ya'ni oyog'imizni uzatib yotganimiz yo'q. Musulmonlar hammasining qalbida dardi, g'ami shu. Zulmga qarshimiz. Zulm borligini hamma yaxshi biladi. Bugungi kundagi Izrail davlatini yer yuzidagi hamma davlat yomon ko'radi. Asli tagini surishtirsangiz, yomon ko'radi. Lekin o'sha pul, iqtisod bilan hammaga o'zini hozirgi kundagi shaxmat o'yinini o'ynatyapti. Biz do'stlar, bizning vazifamiz oldimizdagi vazifani qilamiz. Uzoqdagi gapni gapirmasdan bugun nima qila oldingiz? Bugun nima qila oldingiz? Nima qarindosh urug'ingizdan, kambag'al beruv bechoralardan, qobiliyatli bolalardan kimni o'qitdingiz? Kimga o'qitishga harakat qilyapsiz? Shuni harakatini qilaylik.
Ve albatta netice bo'ladi. Netice kimden? Allah'tan. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne dedi? Hakkun aleyne nuncil mu'minin dedi. Bizni zimmemizdeki vacip, Allah Teala özünü zimmesine vacip deyipti. Bizni zimmemizde vacip, mu'minlerge necat biliş. Mu'minlerge, biz mu'min bola alışımız gerek. Tilimizde la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyiş bilen birge, etikatta tavhidge, kattık yapışıp, amelde, tasavvufta, tarikatta, Allah büyüdügen, Resulullah sünneti de bizge tavsiye kigen narsanı mahkem uçlaşımız gerek. Özümüzü içimizdeki muamma bilen oralaşsak, küçümüz hem, kuvvetimiz hem sınıp, zayıflaşıp bora uğramız. O netice bolmaydı. Kıskarak şu dostlar, kıskarak demokçiydim özü, kıskayan bu mede. Bir saat 40 minut yaparıp ben. Mavzuga alakadar Telegram kanalımızdan soru bir işler mümkün. Kimden ama soru var. Adminlerimiz kara yazı orasılar. Soru olması oçasılar. Adminliğe muklap kaldı şekilde ya. Adminle uflak kaptı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Adminler uflagen yok fakat uçasınlar savalını nikine uğurmaya yaz varsa biz gebroz kulayı rağ bulandı. Hı. Şimdi ayıdayım ben. Hop. Savolilarni isminglarni o'rniga yozib qo'yarkansizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom. Adminlar bo'lmi, kontrol qilayotgan. Xo'p, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Rahmat. Xondan bir kontrol qilyapsizlarmi? Farhoga qarab turibman, faqat savoli borlarni hozir topolmayman, bir boshdan ketyapman. Xo'p, mayli. Birinchi qo'l ko'targanni ochamiz. Hasanboy Qodirov, siz ovozingizni ochamiz. Savolingiz bo'lsa bering, omlaga. Assalomu alaykum, ustoz. Alaykum assalom, rahmatulloh. Men Hasanboy Qodirov yaqinda Facebookdan Mahbubi Shariat degan programmani yasab jo'natgandim. Va sizni roziligingizni olgandik. Hozirmisiz deb aytmoqchi edim. Salomatmini. Yo, bemalol, bemalol. Keyin savol bor edi, bitta. Kundaligi sajda qilish mumkin bo'lmagan vaqtlar bo'ladi-yu. O'sha sajda qilish mumkin bo'lmagan paytlarda odam bilmasdan Qur'on oyatidagi sajda oyatini o'qib qo'ysa nima qiladi, shu savolim. Sajda oyatini o'qib qo'ysa, sajda qilish makruh bo'lmagan vaqtda qilib qo'ya oladi. O'sha zahot qilish shart emas. Tushunarli. Bo'ldi, boshqa savolim yo'q edi. Sizlarga savol yo'q. Ha, rahmat, domla. Sog' bo'ling, xo'p. Bugungi mavzuga aloqador savollaringiz bo'lsa, nikelarni o'rniga yozib olinglar. Yana bir qator aytib qo'yaylik. Falastindagi siyosiy hodisalar degan bolani mikrofonni ochibdi. Antenizim o şekilde. Ustaz, Allah.